Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar, YouTube kanalimizda подписчик lar, yurtdoshlar. Bugun biza экстренный больница, городской больница ni yanında biza, do'stlar. Ikkinchi etajda 3 xonali kvartirani обзор ini ko'rsatib o'tamiz. Kvartiramiz zamonaviy tipda remont etib bizatilgan, хай-тек variantda. Girish eshiklarimiz двухъярусный, yaxshi zamonaviy eshiklardan qo'yilgan, pollarimiz kafeldan qo'yilib, тёплый pol etilingan. Divorlarimiz ramka olib, хай-тек variantda bizatilgan, do'stlar. Bu yerimiz прихожая zonasi oladi. Kirib kelganda eshikdan прихожая zonamiz oladi. Bu yerlarimiz yana раковина место miz. Dekor panellar bilan shibka deb chiroyli bizatilgan. Eshiklarimiz MDF, yaxshi eshiklardan qo'yilgan. Bu yana kelaversak, do'stlar, bu yerimiz koridorimiz oladi, uzun tushgan. Esa unda birinchi yerdan ko'rsatib boshlaymiz, do'stlar. Bu yerda yana спальня, взрослый спальня oladi bu yerimiz. Hamma jihozlari bilan jihozlanib, tayyor holatda turibdi. To'g'ri girib, kiyimingiz bilan girib yashaydigan kvartira. Pollarimiz laminat etilgan. Bu yerlarimiz dekor panel bilan dekorativ bezatilgan. Chiroyli etib eshiklarimiz sifatli, yaxshi eshiklardan qo'yilgan, do'stlar. Даже замок ini eng yaxshisidan qo'yilgan. Bu yerimiz yana прихожка miz bo'ladi. Прихожка miz ham chiroyli etib bizatib qo'yibdilar. Bu yerda детский спальня bo'ladi, do'stlar. Bu yerimiz yana детский спальня. Hamma mebellari bilan jihozlangan. To'g'ri girib yashayverasizlar, yurtdoshlar. Hamma mebellari zamonaviy, чётко deb bizatilgan. Bu yerimizda санузел imiz bo'ladi. Санузел imiz ham купейный variantda bezatilgan. Bu yerlarimiz ham yana osma unitazlar qo'yilgan. Bu yerda yana suv hamma yerlari o'tib, tayyor bo'lib turibdi, do'stlar. Tayyor holatida. Hamma yerimiz materiallar sifatli materiallardan bezatilgan, do'stlar. Bu yerda yana zalimiz studiya variantda bezatilgan. Zal bilan кухня ikkisi qo'shib berilgan. Bu yerimiz ham shu aytganimizdek хай-тек variantda bezatilgan. Bu yerda yana купейный резиновый ishlab qo'yilgan. Купейный shunday ishlab qo'yilgan. Xohlasangizlar, vannadan kirib kelasizlar, xohlasangizlar, vanna açıp qo'yasizlar, xot etib bu yoqni beklab qo'yasizlar yana. Аккуратный, chiroyli bo'lib turadi yana. Bu yerimiz yana хай-тек mebellar qo'yilgan, chiroyli etib zamonaviy tipda bezatilgan. Раковина lar ham eng yaxshi sifatlaridan qo'yganlar. Gaz plita, духовка, даже вытяжка lardan, сенсорный вытяжка lardan qo'yilgan. Холодильник larimiz ham Zefir firmasini двухъярусный холодильник lari qo'yilgan. Bu yerda yana настольный котёл larimiz ham o'rnatilgan, do'stlar. Gazına ega, hamma joyi tayyor. Ko'rib turganlaringizdek, hamma joyi tayyor holatida. Bu kvartiramiz, aytib o'tganimizdek, shu городской больница da ikkinchi etajda, toza дом da 3 xonali kvartira. Pulidan to'xtalib o'tadigan bo'lsak, do'stlar, pulini, hamma ma'lumotini ekranda yozib qoldiramiz. Qiziqqanlar bo'lsa, telefon etsangizda kelib ko'rsatib, kelishtirib beriladi. Hammaga sog'lik tilagan holda, keyingi roliklarda ko'rishguncha deb qolamiz.